Loy basış sopunu körüb ötken deyilir. Şu videoları gibi zavukları cüda köp savallar kepti. Yani 2000 yakın savall kegen. Şunlardan en köp verdiğin savalladı silahge. Bu videoları gibi zavukları ayıtıp ötemiz. Ve Andijonlu ustakalarımızı silahge tavsiye kılmak açımız. Ötken sefer Farg'onlu ustakalarımızı tavsiye kegen edik. Şimdi Andijon'da ya. Ancadan beri kreşek aykalarımızı bırakken. Bu da holası sizin silahge. Abzorçasını kıveramız ve nayaklar hakkında malumat verip ötüledi. Bu yerde 5 cm'li, 7 cm'li ve 10 cm'li variantlar koyulgan. Hozir mana tomda emasmiz, ish qilinayotgan jarayonda emasmiz, faqat sizlarga obrazets bo'lish uchun shu xonadoniga qilib qo'yibdi biz uchun kelishimizga. Shuni sizlarga ma'lumotini berib o'tamiz. Ya'ni sizlar tomingizga bostirmoqchi bo'lsangizlar, xohlasangizlar 10 cm, xohlasangizlar 7, xohlasangizlar 5. Hammasini narxini addenlarini aytib o'tamiz. Bo'lmasa boshlaymiz aka. Xo'sh, aka, birinchi 5 cm'lidan boshlasak, bu hozir 1 kvadrat metr. 1 kvadrat metr, balandligi 5 cm. Balandligi 5 cm bo'ladi. Hamma tomoni 1 ga 1 bo'ladi. Balandligi 5 cm. Shuni 1 kvadrat hisob kitob uchun qo'yib qo'yganmiz. Buni masalan, uydagisi 5 cm'lik qilib quysa necha pulga tushadi? Yoki 7 cm'lik qilib quysa necha pulga tushadi? Yoki 10 cm'lik qilib quysa necha pulga tushadi? Shuni bu yerda kalkulyatsiyasini chiqarib qo'ydik biz. Ya'ni bitta tomda 3 xil ko'rinish iloji yo'q, shuning uchun hozir tomda emas, ya'ni pastda shu joyda ko'rsatib o'tilyapti. Mana shu 5 cm'lik bo'lsa, buni nima afzalligi bor? Imini loydan ko'ra birinchi men bilganim yengil bo'ladi. Va izolyatsiya bo'ladi. Uteplit bo'ladi. Ham chiroyli-da loyga nisbatan. Yana qanaqa farqlar bor? Masalan, buni tomdan mabodo buni quyilgandan keyin tomga yaxshi tomon. Nima uchun biz buni imindan shu gipslik qilib qilishimiz kerak desa, masalan, bu qurgandan keyin yomg'ir mabodo chakka o'tib ketsa ham teshib o'tib keta olmaydi buni. Oqqa bir tomonga qarab yuraveradi. To uydagisi biladi-da uni tom teshilib qo'ygan uyni ichiga tushmasdan. Chunki bundan tushib teshib o'tib keta olmaydi pastga, hatto 5 cm'lik qilib qilsa ham. Chunki buni biz 2019-yilmi o'zimizda bir usta nimada qorovulxonaga qo'ygan edik, shuni chakka o'tib ketganda chakka tomdan bu tomonga yoqib tushgan. Vaqti yilni bilgan edik-da buni. Ham keyin masalan, nima uchun desa, buni masalan loyda singar, masalan, bir yeri 5 cm, bir yeri yarim cm, bir yeri 10 cm bo'lib qolmaydi imindan. Chunki ustiga yaxshilab quyish harakat qilamiz, to'shlik qilib, masalan, tekis qilaverasizlar, 5 ga 5 qilib atrofini, masalan, nima uchun bizga quydirish kerak deganiga, bizda masalan, atrofiga polni rekerlar qaqib turib, tomni atrofiga. Xuddi apalitka yasagandek qilibdi, yokida monolit quygandek qilib. Xuddi shuni singari monolit ko'rinishida tekis qilib quyib beramiz buni. Hamma tomoni bir xil 5 cm'da bo'ladi. Qulayliklari. Keyin masalan, ovozga, masalan, loydan ko'ra ancha udobniy bu ovoz uchun. Masalan, sovuqqa, issiq uchun ham loydan ko'ra ancha bu udobniy. Juda ham zo'r, inshaalloh. Xo'sh, endi eng qizig'i narxi. 5 cm'ligini Andijon bo'lib narx aytaylik, chunki buni bitta narsa yo'l kira tomonlama narx o'zgarib qolishi mumkin. Endi Andijonga baribir bilasizlar qanaqa bo'lishini. Chunki hozir Andijon uchun eslatib o'tamiz, Andijon uchun narx aytib o'tiladi. Boshqa joylarga 1-2 ming so'm qo'shilib qolishi mumkin. Nimani evaziga? Yo'l kirani evaziga. Ya'ni bu yerda 3-4 ta odam narsalarini, sinovlarini olib boradi yoqqa. Shunaqa bo'ladi. Yokida yo'l kirani o'zini to'lab beraveradi. Bu shuni qiymati o'zgarmagan holda bo'laveradi. Hozir buni bunisini biz 5 cm'lik qilib 35 ming so'm qilib hisoblab chiqarganmiz. Hozir olib borib quyib beramiz. 5 cm mana shu qalinlikda bo'ladi. 35 ming so'm Andijon bo'ladi narx. 1 kvadratini quyib beramiz. 1 kvadratini. Yana hali udobniy tomoni, masalan, qo'no-qo'shnini yoki hashar qilib yoki oshnog'anini yoki bir ishchi qidirib yurmaydi. Biz o'zimiz olib borib quyib qaytamiz. Ham masalan, loydan ko'ra bari chemrush tezroq ham bo'ladi bu. Bir kunda 150 kvadrat quyib qo'ysa bo'lar ekan. Inshaalloh, ha. Shunaqa bo'ladi. Agar 7 cm'lik qilib qilib beringlar desa, 7 cm'ligini 45 ming so'mga tushadi. 1 kvadrat metri. Endi Namangan, Farg'onadan bir kun qilishadigan bo'lsa, yo'l kirasini to'laydi. Yo'l kirasini to'laydi. Yo'l kirasini hisob kitob berasiz, aka, mancha bo'lar ekan. Yo'l kirasini to'laydi, bo'ldi. Keyin uydagi sizlarga tok beradi, suv beradi. Shunaqa bo'ladi. Tomga chiqarib berishga, tomga chiqarib beriladi, o'zba. Ishlangan gaplar chiqarsa bo'ladi. Tok, suv beradi va abit beradi. Shu bilan tayyorlab kelasizlar. Xudo xolasa. Endi qarang, tomga buni yotqizishdan oldin korobka qilish kerakmi yoki qora qog'ozmi, nima, yo farqi yo'qmi? Endi agar qora qog'oz qilinsa, o'ziga agar udobniy bo'lsa, uydagisi qora qog'oz qilaman desa, qora qog'oz qilib bergan ham yaxshi bo'ladi. Agar o'zi aslida bu endi oqib ketmasin, salofanni to'sib qo'ysam bo'ladi agar. Demak, tomga buni yotqizishdan oldin xohlasa qora qog'oz, xohlasa salofan, xohlasa korobka. Uchalasi eng yaxshilari. Yaxshi variantlar shular. Endi masalan,
bizde materyal bilan qoplar ham qo'yadi, lekin ularning oqib ketishligi ehtimol bor-da, chunki suyuq qilib quyiladi. Keyin qatib ketadi. Keyin qatta bo'lib qoladi endi albatta. Bitta bu monolit sal yumshoqroq varianti bo'ladi-da bu. Monolit desa monolitdek qattiq emas, lekin monolit loydan ancha yaxshi, monolitdan sal yumshoqroq bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Hozir masalan, salofan qilib qo'ysa ko'pchilik haliga nimaga to'sindiga havo o'tmay qoladi, chirib ketish ehtimolligi, shunga ham alohida dimoxodlar o'ylab topganmiz. Dimoxodlar qo'yib ketamiz chiroyli qilib. Ya'ni bitta tomga 15-20 ta joyiga. Ha, albatta. Dimoxod qo'yilib ketiladi. Havo o'tkazib turish uchun. Shunaqa. Masalan, haliga nima uchun buni iminni masalan shu sizga qildirishimiz kerak desa, masalan, buni poni hisob-kitobini olib chiqqanmiz, masalan, aytaylik santimetre 10 santimetrelik zagas bersa 10 santimetre qilib quyamiz. Hamma tomonini именно shu dimoxodlik qilsak tekshirib olsa bo'laveradi. Dimoxodlarni oldin mm bilan yoki xohlagan joydan kesib tekshirib olsa bo'laveradi. Yana nima uchun именно hozir qilishimiz kerak deganiga, masalan, hozir ancha havo ham yaxshi, buni tez qatib ketadi. Masalan, quyishi bilan masalan, ertasi kuni endi kun uji qatti bo'lib qolib, tepasi yursa bo'laveradigan bo'lib qoladi. Hozir quyish kerak deganiga. Shuni qatib ketadi. Ha, nima uchun masalan loy emas, gips qilish kerak deganiga, именно shu penobloydan shu hatto chichqon ham teshib o'tib ketib olmaydi ekanda, qo'yingki. Sinab ko'radi. Masalan, bu hozir penobloy bo'lganda, masalan, sal yumshoqroq variantlari odamlar ko'rgan bo'lishi mumkin, bossa bosilib ketadi. Ya'ni lekin bu yuqa qulib quyilgan nimasiga optot ichigacha urib turadi, yomon tez juda ham qatta bo'lib qatib ketadi. Shunaqa. Endi 10 santimetrligi nech pul bo'lyapti? 10 santimetrligini o'zi 45 ming so'mlarga kanklasi qilib hisoblab chiqarsa chiqmayapti bu. Biz hozir buni 50 ming so'mlik qilib belgilamoqchimiz o'zi aslida, lekin o'zi 7 santimetrlik menimcha o'zi kifoya qiladi. Buni faqat varianti chiqib qo'ydi, ha. Lekin ham bu sal qimmatroq, chunki nimaga desa, nima uchun masalan 45 mingga bu chiqmadi desa, chunki bunga ustaga ham bunga bergan quyayotgan quy beradigan bolalarimizga da bunga bergan pulni bunga beramiz desa unamaydi. Buni chunki balandroq qilib qo'yish kerak, ko'proq material chiqarish kerak tomga, ko'proq ishlash kerak ustida. Shunga 50 ming so'mlarga to'g'ri kelar ekan o'zi bu aslida, lekin juda ham katta bu 10 santimetr. Juda kam odam zakaz beradi. Deyarli zakaz bermaydi bundan. Asosan 7 bilan 5. 7 o'ta zo'r variant bo'ladi. Chunki bu loydan 2-3 barobar yaxshi izolyatsiya bajarib bergani uchun yuqqa bo'lsa ham yaxshi effekt beraveradi. Masalan, yonib ketam deganlarga, masalan, buni ustiga masalan, molxonalar tepasiga bostirib turib, tekis qilib bosilgandan keyin prismida nimadir bossa ham udobli bo'ladi o'z tekisligi uchun. Haligi bossangiz, yursangiz changimaydi tom, duppillash pastga kamroq o'tadi, keyin tomda yursangiz changib ketadi doim. Masalan, tomda yursangiz birarga uylarni ichiga chang kirib turadi. Bunda unaqa chang bo'lib ketish bo'lmaydi va yonishli nimasi ham juda ham past bunda. Masalan, o'zi umuman yonmaydigan material bu, asli yonmaydi, chunki tosh bu o'zi material. Bezapasnostli xususiyati ham ancha loydan ko'ra zo'r bo'ladi. Xullas, ko'pchilik o'tgan safargi videomizda xullas yonib ketadi deb o'ylabsiz-da, buni penalar desek. Bu penoblokni materiali yonish xususiyati umuman yo'q. Xohlasangiz, kelib tayyor o't yoqib, bir kun yondirib ko'ring. Ertadan kechgacha. Bu tosh bo'lgani uchun bu narsa yonmaydi. Shunaqa hurmatli obunachilar, xudo xolasa aytib o'tilgan narxlar Andijon bo'ylabida qolgan joylarga telefon qilsanglar hisob-kitob qilib beriladi. Toshkentdan ham ko'p obunachilarimiz bor. U tomonlarga ham inshaalloh kelishilgan holatda qilib beraverasizlar. Yo'l kelalarini hisob-kitob qilib chiqarib qilib beramiz. Endi asosan ulgurganimizcha qilaveramiz. Aytaylik, faqat Andijondan zakaslarimiz ko'p bo'lsa, boshqa joylarga ulgurmay qolsak, borolmay qolishligimiz ham mumkin. Lekin agar vaqtlarimiz yetsa, borib bemalol qilib beraveramiz, xudo xolasa. Yo'l kelalarini hisob-kitob qilib chiqarib beramiz. Bo'ladi, rahmat.